Так, nimaga Glory eshigini ochmayapti ya? Uf, jiyanorsan. Voy, Tomas. A. Iye, Glory. Iye, nima qilyapsan meni uyimni oldida? A, shunchaki o'tirdim. Ana seni kutayotgandim. Meni nimaga kutasan, a? Так, jiyanorsan, a? Mayli, qani, ketdik ishga. O'zi men senga itak to'xtada. Bitta narsa ko'rsataman, faqat sen xafa bo'lma, tushundingmi? Ha, xo'p. Qara, mayda men birinchi o'rindaman-da, братишка m. Birinchi o'rinda bular nima ekan? Qara, Glory sehrgar va yosh qahramon va seriallar ssenariysi deb yozib qo'yganda, qara. Butcher, jangchi, kibr va qo'pol o'yinchi, Keyfir, yo, bu muhim emas. Pablo jangchi va josus o'yinchi. To'miz ichkaridagi. Qara, seni ham yozibdi. Так, nechinchi o'rindasan? 1, 2, 3, 4, 5. 5-o'rindasan. Niara animation va легендарный o'yinni Serent kelishgan o'yinchi. Ah, Serent, Serent. Так, ketdik, qani endi, go. Так. A, mana bu kimniki edi ya? Qayersan? Ha, yore, ketdik. Так, короче, eshikni yopib qo'y. Okey. Ha, obunachilarim bilan salomlashib qo'ymaysan? Yo'q, hammaga salom, Tomisdan obunachilari. Так, короче, sizlarga mana bu qilich. Qani edi? Mana. Tfu. Bo'ldi, короче. O, sen ham judayam zo'r kulgili kuldiryapsan davda. Ah, do'stlar, Glory juda menga g'alati tuyulyapti. Qandaydir g'alatida u. Qanaqadir псих mi? A, nimadir deganday bo'ldingmi? A, yo'q, hech narsa demadim. Так, короче, mana. A, nimaga bu yerda qizil gilam? Ha, bu yerda meni to'yim bo'ldi. E, seni to'ying bo'ldimi? Ha, meni to'yim bo'ldi. Sen xabarsiz qolib ketding. A, jinsin. Так, okey, qani tushaylikchi. Так, okey, yo'qmi, yo'q, qanaqa qanday o'tirardi bu yerga? Ana, всё, bo'ldi. Qani, go, yaxshi. Salom, boss, qandaysiz, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman, qandaysan, Toms? Ha, yaxshi, xo'sh, ishlar bormi? Ha, bor, hozir. Glory, давай. Ha. Ha, Glory, nimaga sen turding o'rningdan? Так, короче, sen mana bu kitobni, anavi ismi nima? Anavi katta qo'rqinchli qarg'ish tekkan uyga anavi borishing kerak, tashlab kelishing kerak shu kitobni. Nima? E, qaysi qarg'ish? U anavi. Так. Bor-ku, bitta chol yashaydi-ku, o'sha uyga tashlab kelishi kerak. Mayli, meni ham ishlarim bor, men ketdim. Do'stlar, bu judayam g'alati. Aqldan ozish mumkin. Qandaydir псих. Mayli do'stlar, kanalimga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Так, endi u tashlandiq uyni topib olsam endi. Так, o, ha, hammasi ajoyib. Так, okey. O'sha uyga borishim kerak ekan. Так, do'stlar. Glory haqida qanday fikrga borasizlar? U kim aslida? Aslida u kim? Judayam. Так, стоп. Qayerda edi, a? A, bitta bo'lsa kerak, a. Okey. Так, oh, jinosin ancha qo'rqinchli, a? La, la'nati. Judayam qo'rqyapman. Ah, qaniydi oldida Glory bo'lsa edi. Так. Oh, jinosin, mayli, kitobni tashlab ketaman, eshikni ham taqillatib o'tirmayman. Ey, Toms, nimadan qo'rqyapsan? O, jin. Hozir men cholga tashlab chiqaman. Так, okey, qani, u eshik ochiq ekan, mayli, men ketdim. Oy, sen kirma. Salom, janob, qandaysiz, yaxshimisiz? Ha, mana kitob shu yerda. Nima balo bu? A, okey, ha, bo'pti, xayr. Oh, la'nati. Qanday qo'rqmasdan kirdimi bu? Yo. Ha, nima bo'ldi? Nimaga ranging oqarib ketdi? Oh, sen diq etmasdan kirib ketdingmi uyni ichiga? Qo'rqmaysanmi? E, u mendan qo'rqadi, men undan qo'rqmayman. Короче, oppa. E, nima bo'ldi? Ban berdi bizga. Oy, nima bo'ldi u? A, server admini anavi serverni tozalab toza paq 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 deyman. Короче, shunaqa. Ah, mayli, men butcher uyiga kiraychi, bir ikkita gaplarim bor edi. Okey, sen kirishing shart emas. Bo'pti. Xayr. Do'stlar, bu namuncha qo'rqinchli odamlar bilan gaplashadi, ya? Ha, так, judayam g'alati bu. Qaranglar. Gaplashyapti. Jin ursin. Mayli. Yaqin tashlandi qo'y, meni qo'rqityapti. Judayam qo'rqityapti-da. Mumkin. Okey. Au, mana men chiqdim. Voy, Tom, yur, ovqatlanishga boramiz. Men seni mehmon qilaman. Так, hozir uyimda pullarni olib chiqayda. Pullarni, ha, pullarni olib chiqayda. Так, mana pullarni olib chiqdim. Так, okey, qornim ham judayam och qolib ketdi. Xo'sh, nima deysan? Qancha, bo'ldi, давай ketdik. Menmi? Farqi yo'q, любой ovqatni yeyveraman. Так, kel, lavash olamiz, yo'q, shashlik, yo'q. Тушёнка olaylik, тушёнка. Тушёнка nima? Тушёнка yeysanmi? Ha, тушёнка yeyman, тушёнка. Так, hozir men kirib olib chiqaman. Bo'ldi. Judayam g'alati bu. Aqldan ozish mumkin, aqldan. Так, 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 так. Okey. Ну, yaxshi, нормальный, zo'r. Lekin qanday manyakni uyiga? Axir uni hamma taniydi-ku. A, nimalar deb bijirlayapsan? Mana senga to'rtta tovuq, quyon tovug'i, go'shti, так, keyin non. Bo'ldi, всё, 1000 so'mgina qaytim qoldi. Rahmat senga. Aha, okey. Так, endi mana gilamlarni olib chiqish kerak keyinroq olamiz, a. Так. E, do'stlar, u qayerga ketyapti? Jin ursin, давай kuzatamizmi? Так, okey. Qayerga ketyapti u? Jin ursin, reshotkani ustidan yuribdi. Ha, qaranglar. Давай, давай, ketdik. Так, okey. Kuzatmayman, ey, no. Ah, jin ursin. Okey, yaxshi, yaxshi. Так, bunchalik yomon emas u, lekin нормальный bo'ladi, bo'ladi. Ha, bo'ladi. Jin ursin, yuraverib oyog'im og'rib ketdi. Так. Oy, Toms. A? Ey, Glory. Sen nimaga meni kuzatding? Ban beraymi? Ban. Yo'q, ban kerak emas. Ha, men seni shunchaki o'ldiraman. Chunki sen meni kuzatding. Sen nimani bilmoqchi eding, a? Nimani? Nimani bilmoqchi eding, oy ablah? Ha, nimani bilmoqchi eding? Men seni do'stim deb o'ylagandim. Do'st, sen hech kim bilan do'st bo'lmaysan-ku. Faqat butcher bilan, manyaklar bilan do'st bo'lib yurasan. Ha, shunday. Chunki men afsungarman. Sen hech kim emassan. Hech kim. Hoy, yetimcha, ko'tingni tushunmadim, tushunmadim, tushunmadim. To'xta. Ah, la'nati. Men istamagandim. Shunday qilishga majbur bo'ldim. Так. Oh, ha. Tfu senga, itvachcha. It emgan deydi-ya meni. Yetimcha deydi-ya. Jin ursin. Bunaqa odamlar borligidan ko'ra o'lgani yaxshi. Agar sizlar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, Tomus judayam yomon, judayam yomon. Iflos. Mayli, men ketdim. Alvido, Femcat. Yeah. Ajoyib zo'r. Jinnisan. Glory. Xo'sh, qandaysan, yaxshimisan? Uyqu pishdimi endi? Jin ursin, yaqinlashma menga. Nima qilding uni? Sen o'lganding, men seni tiriltirdim. Tiriltirding? Ha, tiriltirdim. Meni shunaqa mahoratim bor. Tak, okey, yaxshi, yaxshimisan? Ha, yaxshiman, lekin sen nimaga meni tiriltirding? Axir men o'lganman-ku. Bu meni burchim. Shunchaki seni o'ldirgim kelmadi. Seni oilang bor ekan. Oilang xor bo'lmasin dedim. Men seni o'yladim. Men unchalik u anavi manyaklarga o'xshagan, senga o'xshagan vahshiy emasman. Qo'rqoq emasman. Men haqiqiy o'yinchiman. Shuning uchun server admini meni admin qilgan, meni operator qilgan. Xullas, senga bir ikkita savollarim bor. Birinchi savolim, sen nimaga meni kuzatding? Nega? Seni qanaqaligingni bilmoqchi edim. Nima rejang borligini bilmoqchi edim. Ha, yo'q-ey. Shunaqami? Yaqinlashma, narsalaring meni-ya. Tak, narsalaring faqat yuqorida. Menda emas edi, hazillashdim. Tak, sandiqni ochib o'tirma. Sandiqda baribir hech narsa yo'q. Ochma, oy, ochma, ochma, ochma. Orqamda ham ko'zim bor. Mayli, men ozgina butcher bilan gaplashaychi. Tak. Jamgina o'tir. Jin ursin, do'stlar. Vahshiy-ku bu axir. Jam, manyak, o'sha manyak chol bilan butcher bilan kelishib olgan. Ha. Chunki hech kimdan qo'rqmaydi bu. Yo'q, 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 yo'q. Tak. Videoni 7-6 minut, 6-7 minut orqaga qaytaringda va ko'ring. Qaytargan, gapirgan va ana u gaplarini eshitib ko'ring. Nima degan, nima qilgan. Короче, zarur. Bu yerdan qandaydir chiqishim. Ey, ey, chiqishni keragi yo'q. Chiqishni keragi yo'q. Men seni chiqaraman. Davay, tush. Qani tush, tush. Agar kimdirga aytsang, men seni aniq o'ldiraman va boshqa tiriltirmayman. Oilangni ham qo'shib o'ldirishim mumkin. Tak. Davay. Kel, maytga. Chiq. Chiq. Nimaga menga yordam beryapsan o'zi? Senga yordam berayotganim yo'q. Men seni oilangni o'yladim. Oilang. Tak. Xullas, men ketayotgan vaqtimda telefon jiringladi. Ko'tardimda, seni onang bor ekan. Tak, meni ishim yo'q ekan. Yo'q, meni ishim yo'q. Tak, unda ket. Agar meni yana bir marta kamsitsang, men seni o'ldiraman. Tushundingmi? Davay, sur yo'qol. Yo'qol, davay. Oramiz ochiq. Glory, meni kechir. Men seni unaqa yaxshiligingni bilmagan ekanman. Bechora. Mayli do'stlar, obuna bo'lib videoga like bosib qo'ying. Tak, okey, okey. Ovqat, no, okey. Tak, Jannursan. Ha, mayli. Hammaga xayr. Sizlar bilan men Toms bo'ldim.